Baliq qo'shiqlardan aytgin, baliqlar qochiryapsizlar. گفتم دوای درد دلم بوسه بده یارم. Baliq qo'shiqlardan aytgin, baliqlar qochiryapsizlar. Haydi, ilhom kelgan ekan, aytaman endi. Nima qilay? Bilaman, sizga ham qo'shiq yoqmadi, lekin sizga yoqadigan ajoyib taklifim bor. Hamroh savdo markazining Yangiyo'l filialida aynan siz uchun foydali xarid aksiyasi davom etadi. Bu aksiyamizda siz Artel, Shvaki, Avalon va Royal brendidagi mahsulotlarni 0012 aksiyasida va ko'plab turdagi mebellarni 006 va 0012 aksiyalarida xarid qilishingiz mumkin va bundan tashqari ko'plab turdagi maishiy texnikalarni 10% chegirmada yoki 10% bonusda ham xarid qilishingiz mumkin. Darvoqe, aksiya 25 avgustga qadar. Shoshiling, mahsulotlar soni cheklangan. Biz sizlarni savdo markazimizda kutamiz. San'at tushunmaydi-da bular. Birinchi muhabbatim. Yana bo'lar ekan, mana baliq ham chiqar ekan u. Shunda ashulalardan ayting, ey.